20-oktyabrdan O'zbekistonda tez yurar hamda Afrosiyob poyezdining chipta narxlari mos ravishda 50 va 100% ga oshirilmoqda. Ancha avvalroq e'lon qilingan bu xabar aksariyat odamlar tomonidan iliq kutib olinmadi. Mamlakatda boshqa alternativ variantlarga nisbatan aholining katta qismi temir yo'l xizmatlaridan foydalanadi. Tabiiyki, narxlar oshirilishi ularga yoqmasligi mumkin edi. Xo'sh, mas'ullar bu jarayonda fuqarolarning to'lov qobiliyati va boshqa jihatlarni qanchalik inobatga olgan? Narxlar oshirilganidan so'ng keyingi qadamlar qanday bo'ladi? Chipta sotib olishdagi noshaffoflikka qachon barham beriladi? 14-oktyabr kuni O'zbekiston temir yo'llari aktsiyadorlik jamiyati mas'ullari bilan o'tgan matbuot anjumanida shularga aniqlik kiritildi. Dastlab aktsiyadorlik jamiyati raisining birinchi o'rinbosari Hikmatilla Rahmetov narxlar masalasida munosabatini bildirdi. Mana oxirgi payt juda ham ko'p kritika eshityapmiz o'zimizning adresimizga. Narxlar oshirgan deb qaror chiqdi. Nimaga narxlarni oshiryapti O'zbekiston temir yo'llari va hokazo degan gaplarni eshityapmiz. Bu ham to'g'ri bir kritika. Bu agar kritika bo'lmasa bo'lmaydi. Ya'ni hamma jim o'tursa, nimaga hammasi jim o'tiribdi deyiladi-da. Misol uchun prezidentimiz ham hozir aytyaptilar. Nimaga bular jim o'tiribdi? Bularga bosqinchilik yoki birovlarni qo'rqityaptimi degan gaplar chiqyapti-da. Bu juda ham to'g'ri kritika. Ammo lekin bu kritikaga biz to'g'ri bir fakt keltirishimiz kerak, bize bu narsani tushuntirib berishimiz kerak. Birinchidan shuni aytib o'tish kerakki, oxirgi 6 yilda, ya'ni 2017 yildan beri O'zbekiston temir yo'llarida umuman narx oshmagan. O'zbekiston ichida yuk tashish bo'yicha pashti 80% gacha biz minusga ishlayapmiz. Bularni afsuski biz bugungacha aytmaganmiz, ko'p joyda ham ayta olmaymiz. Bugungi kunda O'zbekiston davlatining temir yo'llari yo'lovchi tashish narxlari dunyoda eng past. Agar bizdan past va shunaqa servis olayotgan temir yo'l topa olsanglar internetda sizlardan yaxshi topadigan odam yo'q bu yerda o'tirganlardan. Bizga shuni ko'rsatib beringlar. Yuk tashishda ham biz bugun dunyoda eng arzonmiz. Misol uchun Xitoy. Men Xitoyda necha pul oylik? Xitoy oyliklari bugun o'zbekistonliklar bilan bir xil. O'zingizlar ham prekrasno bilasizlar. Xitoyni qaraydigan bo'lsak, Xitoydan biz 2 barobar arzon ekanmiz. Endi mayli Yaponiyani ham qaramoqchi emasman, u o'zilchos. Rossiyadan bizning narximiz pashti 3 barobar arzon bugungi kunda. Va men sizlarga to'g'risini aytaman. Rossiyalik mehmonlar kelganda bizani visokoskorostno, bu visokoskorostno haqida, Afrosiyob haqida ketyapti. Nimaga Afrosiyobdan boshladim? Sababi shundaki, Afrosiyob visokoskorostno poyezdlarga O'zbekiston temir yo'llariga narx regulyatorini o'zimizga qo'yib berishdi. Ya'ni O'zbekiston temir yo'llari prezident qarorlariga asoslanganda 329-chi qaror 10 oktyabrda chiqdi bu qaror PP 329. Bundan keyin O'zbekiston temir yo'llari 1 yanvardan boshlab visokoskorostnoy poyezdlarga tez yurar, anaqa yuqori tezlikda yuradigan poyezdlarning narxini o'zi belgilaydi. Shuning uchun ko'p savol tug'ildi. Mana Rossiyada 3 barobar arzon deyap, qimmat deyapman bizga nisbatan. Lekin biz yuqori tezlikda yuradigan poyezdimizda berilayotgan servisimiz Rossiyada yo'q. Agar u servisni qo'shsa, 5 barobar bo'lib ketadi, naverdi. Men yurganman, o'sha Sapsan degan poyezdi bor. Sankt-Peterburgdan Moskvaga o'zim yurganman shu poyezdda. Yo'q unaqa narsa. Men ochig'ini aytaman sizlarga, men o'zimizning poyezdni qaytib kelgandan keyin yurganimdan keyin hayron qoldim. Chunki men butun umr Yevropada asosan Yevropaning ichida poyezd yurganman. Ularning VIP-i bizning VIP-imizdan battar. Yurgan bo'lsanglar bilishinglar kerak. Faqat shu oynalik kabinkasi bor. Sijenilari bizanikidan battar. Prostranstvo, ya'ni площадь на сантиметр квадратный bizanikidan kichkina. Chunki ular ekonom qiladi, hamma narsani ekonom qiladi. Har bitta millimetr ekonom qilib bizanikidan kichkina. O'tirish anaqalari, kreslari bizanikidan kichkina va bukilmaydi gradusi bo'yicha. Lekin narxi bizanikidan 5-6 barobar qimmat. Servis bo'yicha umuman hech narsa bermaydi. Hammasidan borib sotib olishinglar kerak. O'sha vagon anaqasi bor. Vagon restoranlarga o'xshagan bitta vagon restorani bor, borib sotib olasizlar pulingizga. Bitta suv ham ololmaysizlar tekinga. Men shu qalampirni ko'rdimda juda xafa bo'lib ketdim. Nimagaki men ko'ryapman-da haligi insonlar, ya'ni to'g'ri psixologik otsenku делаю, те, кто говорит. Haligi insonlar gapiryapti-da, sami ne понимаю, что говорит. Какое ощущение, как будто их научили. Men shunaqa deb gapirganda. Narx ko'tarilmasin-da, yomon bo'ladi, narx ko'tarilsa. Давайте yana 10 yil ko'tarmaylik bo'lmasam-da. Keyin hamma poyezdlar to'xtasin deb pishqom yuraylik.
Aksiyadorlik jamiyati raisining birinchi o'rinbosari narxlar oshirilishi masalasi haqidagi fikrlarini yakunlab, yaqinda tarmoqlarda rossiyalik blogerning korrupsion yo'l orqali poyezdning biznes klassidan joy olgan aytilgan videoga izoh bildirdi. Shu narsani men o'zim mana 4 kun oldin ko'rib qoldim. Chet elda edim, chet eldan qaytib kelganimda. Сразу yig'ildik. Mana bu yerda Sharofiddinga o'tiribdilar, Pastrans raisi. Sharofiddin aka, bu odamlarni nakazovat qilsak, barcha hamma odam ham to'g'ri bo'lib qolmaydi. Buni anaqalarni topish kerak, nima deydi? Rishenie topish kerak bunaqa muammolarga. Nima rishenie topdik? Mana sizlar bilan maslahat. Upgrade sistemasini kiritadigan bo'ldik. Bu narsa bo'lmagan O'zbekistonda. 5 minutda ichida. Mana men ko'rdim shu narsani, aeroportdan chiqdim. Aeroportdan tushishim bilan сразу ishxonaga bordim, ko'rishdim. Mana mana shunaqa narsa bo'ldi. Nima bo'ldi mana shunaqasi oldindan bo'lgan. Davayte upgrade sistemasi kirgizamiz. Ya'ni shu odam ekonom klassda ketyaptimi? Ko'rgan biznes klassda joy bor. Pustoy joy bor. O'sha yerda o'zida pulini, biznes klassning pulini farqini to'laydi. O'sha yerga bemalol qonun doirasida kiradi. O'sha pul ertaga nalogga ketadi, byudjetga ketadi, xalqimizga xizmat qiladi o'sha pul. Mana qisqa bo'lar ekan. Hozir mana shu narsa ofitsialni kirib boradi. Bu ham bir omil, bu ham bir foyda. O'sha blogerni foydasi. O'sha blogerni davlatga tegan foydasi. Shuningdek, holatga munosabatini bildirish davomida Rahmetov chiptalarning qo'lma-qo'l bo'lib chayquvchilar tomonidan sotilayotganiga ham to'xtaldi. Oxirgi 3 oyda mana yangi rahbariyat kelgandan keyin 35%ga pasajir patokda biletni ko'paytirib berdik. Juda ham ko'p savol bor edi, bilet olmaydi, qo'ldan olinardi, vizatka tut. Uni ham yo'q qildik. Полностью мас, к сожалению, еще не полностью. Lekin yo'q qilyapmiz. Hech qaysi odam haqqi yo'q xalqqa davlatdan bilet olib, xalqqa uni ustiga bir so'm qo'yib sotishga. Sotqin faqat uni qiladi. Hech qaysi odam. Va sizlar agar bizga o'shinaqalarni ko'rsatib bersanglar, sizlarga juda ham katta minnatdorchilik bildiramiz. O'sha oldin bitta so'z bo'lar sovet paytida spekulyant degan so'z. Bor. К сожалению. Nimagaligini aytaymiz sizlarga. Shu narsani mana hamma bizni tanqid qiladi. Bilet olib bo'lmaydi, lekin ko'chada boshqalar bilan gaplashib ketsa bo'ladi. Nimagaligini hozir sizlarga aytsam, tushunib qolasizlarki, yana xalqqa biz yaxshilik qilamiz deb shu narsaga olib kelib qo'yganmiz. Chunki biletlarimiz shunchalik arzonki, men keyin tushunib yetdim. Shu nima deydi? Nepristoyniy sinizmi bo'lmagan odamlar, sinichni, visok sinichni odamlar nima qilar ekan? Bilet sotib olar ekan. Shunchalik arzon bilet sotib olar ekan-da, keyin o'sha poyezd ketishdan oldin u biletni yo topshiradi, shtrafini to'lab, sota olmasa yoki sotadi. A bilet juda ham arzon bo'lgandan keyin haligi shtrafi kichkina necha protsent shtrafi? 15 000 so'm. Konechno uni 15 000ni to'laydi, sotadi. Agar uni Broga sotsa 15 000 emas 100 000 qiladi ustidan rahmat. 100 000 qiladi, 150 000 qiladi ustidan. Вот, мы сами эту коррупционную схему вынуждены создали, оказывается, получается, для того, чтобы для народа сделать самый дешевый тариф, чтобы народ был доволен. Понимаете? Mana sizlarga oqibat. Bo'lgan. Insonlarga arzon bilet qilib berdik, а этим воспользовались непорядочные люди и insonlarni aldashga tushishdi bular. Agar ertaga shuni shtrafini katta qilsak, qilamiz palubomi. Yana tanqid boshlanadi, bizdan tanqid qilishadi. Mana shtrafini oshirib yuborishdi, shtrafini oshirib yuborishdi deb. A u narsani qilmasak, ko'cha to'la spekulyant bo'ladi, sizlar porядочный odamlar, oilangiz bilan Samarqandga borish uchun bilet ola olmaysizlar. Yana qidirib yurasizlar o'shunaqa aferistlarni ko'chada. Qo'lidan bilet sotib olish uchun keyin temir yo'l yomon bo'ladi. Shtrafni ko'tarsak, bu odam bunaqa, boshqa ilojisi yo'q bu narsadan. Agar ilojingiz bo'lsa, beringlar bizga. Biz, kстати, hozir saytimizni obnovlyat qilamiz. Butunlay sifrovizatsiyaga o'tyapmiz. Shu hisobi человеческий фактор o'tishish uchun человеческий фактор qancha kam bo'lsa, shuncha korrupsiya kamayadi chunki. Ana o'sha yerda bizda alohida anaqamiz bo'ladi. Nima edi? Blog uchun. Blog uchun alohida saytimizda o'zini joyi bo'ladi. O'sha yerga anonimni video berasizmi, informatsiya berasizmi? Blogerlar kommentariy beradimi, hammasini qilib qo'yamiz. Hozir ham bor o'zi bizda bu narsa. Nu o'tda bo'lib professionalni qilmoqchi biz bu narsani. Ana o'sha yerdan filtrovat qilib sizlar bilan birga ishlaymiz. Uzoq vaqtli kirish qismidan so'ng navbat anjumaning asosiy qismi jurnalistlar bilan savol-javobga berildi.
Şu tannarx masalasi bo'yicha so'ramoqchi edim. Hozir yuqorida aytildi, 20-oktyabrdan yo'lovchi tashish poyezdlari o'sha yuqori tezlikda harakatlanadigan va tez yurar poyezdlarning narxlari oshiriladi. O'z umuman tannarx qanday shakllantiriladi? Shu borada ma'lumot bera olasizlarmi? Bu jarayonda nimalar inobatga olinadi? Va narxlar oshirilgandan keyin endi biz bu borada intervyular qildik, o'zingiz ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, iqtisodchilar narxlar oshirilgandan keyin bu sohaning muammolarini yechish uchun yagona yechim bo'la olmasligini aytishyapti, xavotirlar bildirishyapti-da. Ya'ni sohada muammolar hali ko'p. Narxlar oshirilgandan keyin keyingi qadamlar qanday bo'ladi va bozor mexanizmlarini joriy etish deganda aynan qanday yechimlar, qanday amaliyotlar, choralar ko'rilishi nazarda tutilyapti? Savolingizga avvalambor tariflarni shakllantirish bo'yicha javob bermoqchiman. Sizga ma'lumki, bütün dünyada SNG devletlerde, eğer bilmeseniz, Şisarski Frank'da muhakeme kılınadı, hem de tarifler şekillendirildi. Bu oranda yıllar mübayende infleksiyon tutulup çıkırlar. Tarifler Afrasya Poyuz'da, Tüsen Afrasya Poyuz'da $24 ekvivalentinde belgeleniyor. Bundan 10 yıl oldu. Hazır günde bu 200 milyon sumunu teşkil ettiler. Bize de fiksirimli nark verilgen 100 milyon aşmıyor. Şimdi sizge adli kibetse devletimiz tamamından her bir devlette inflasyon var. Minimum 8%, 7%, Amerika'da 10% gen çıkıp koyandır bilmadım. Şunu agen diyem bize şu gün geçen 40% göçü aşırışımız gerekiyor. Lekin bize hazır naktanmıyımız aşırmaya değildi. Şu nakti uşap durduk, mecbur bulduk. Lekin uçmuş kılıp yoğumuz. Bundan keyin, oshirilgandan keyin yiliga 70 ta vagon olamiz. Bitta vagon $700,000 turadi, $50,000,000. $50,000,000-ni biz o'zimiz ishlab topmoqchimiz. Avvalambor davlatimizga rahmat, juda kam miqdorda hozir Amerika o'zi pul chiqazgani bilan u joyda 12% kredit. Bizga 4-5%dan kredit beryapti. $50,000,000 mana rahbarlarimiz hal qilishdi. Prezidentimiz ruxsat berganlar uchun bizni 2 oy mobaynida deganlari hozir kimgadir ishonchsizlik deb nima qilmayman 35% bizda real pasajir oshdi. Biz o'zimiz kuchimiz bilan hali oshirmasdan turib 35 ta vagonni ta'mirdan chiqazib, mana uzoq yo'lga Xivaga yuradigan, Qumgrat yo'nalishiga yuradigan 35 ta vagon qo'shdik. Yurgan poyezdlarimizga qo'shimcha. Shuni natijasida biz kuniga yana 3000 ta pasajir ko'p tashib. Keyingi etapda biz oshiradigan bo'lsak, har oyda 4 ta 5 ta vagon sotib olamiz. $4 million. $4 million oyiga 40 milliard biz faqat ta'mirlash uchun yangi vagon. Agar biz har 3 oyda 10 ta vagon olsak, 1 yilda 70 ta vagongacha chiqsak, 5 ta poyezd qo'yamiz. Mana hozir nimani yechamiz deb Toshkentdan Samarqandga borib ko'ring, mashinalarning ostar distansi 80 metr tashkil qiladi. Oldin yo'q edi. Agar bizda qulaylik egalar bizni poyezd o'tadi yo'lovchilar. Hozir kunda 20 ming pasajir tashigan bo'lsak, 1 yildan keyin biz buni 30 mingga olib chiqamiz. Bu birinchi navbatda xavfsizlikni ta'minlash, yo'lovchilarni xavfsizlikni ta'minlash. Hozir ku poyezd emas, mashinada yurishi mumkin. Ertaga qishli kunlar bizda 3 oy bo'lsa, aholini nimada tashiymiz? Shuning uchun bizga 1 yilda qiladigan ishimizni 3 oyga qisqartirib berishdi. Shuning uchun bizga 3 oyda 35% ga real yo'lovchini ko'paytirdi. Shu o'rinda yana savol tug'iladi, shu javobingizni davomi sifatida. Ya'ni hozir aytilyapti, 70 ta vagonga ko'paytiriladi deyilyapti, shuni to'g'rimi? Harakat tarkibi o'sha poyezd yo'lovchi vagonlari. Xo'p, ko'paytirildi deylik. O'sha yaqinda imzolangan prezident tegishli qaroriga ko'ra 150 million so'mlik vagonlarimiz, o'sha kreditga olingan vagonlarni kreditini to'lash vaqti uzaytirib berildi. Demak, hozir zararga ishlayotgan soha temir yo'l, O'zbekiston temir yo'llari, ya'ni 70 ta vagon olishga quvvati yetadimi shunda? Ya'ni hali kreditlarni biz to'liq to'laganimiz yo'q. Hali biz narxlarni bekorga oshirmadik, chunki soha zararga ishlayapti. Ya'ni 70 ta vagon olishga bizda quvvat bormi, imkoniyat bormi? Endi qarang, juda ham yaxshi savol berdingiz. Ekonomikaga men javob berganim uchun men javob bera qolay. Biz zararga ishlayotgan sabablardan bittasi ham kreditlar ham shuning ichida. Ya'ni faqat avvalambor arzon narx bo'lgani,
İkincisi kreditler ham, yani kreditlerin to'lashimiz. Talgo krediti bor. Aytganingizda razvijja rivojlanish uchun olingan kreditlar bor. O'shalarni to'laganimiz uchun buning zarari bor. Iloji yo'q, kreditlarni to'lab kelyapmiz bugungacha. Hamma kreditlarni to'lab kelyapmiz zarar bo'lgani uchun. Bu mexanizm qanaqa ishlaydi? Biz olgan kreditni to'laymiz. Ammo lekin butun kompaniya barham zarar bilan chiqadi. Lekin biz kreditlarni to'layapmiz. Lekin agar biz uni narsani rivojlantirmasak, u sohani rivojlantirmasak, bo'lmasa umuman temir yo'l rivojlanmaydi, to'xtab qoladi hamma narsa. Shuning uchun ham hurmatli prezidentimiz bizga ruxsat berdilar bugungi kunda xatab ja bo'lmasa mana shu visokoskoростной poyezdni narxini o'zimiz regulirovat qilishimizga. Va shunda ham aytib o'tildiki, barham shunaqanki anaqalar bizga nima deydi, instruksiyalar berildiki, barham yana yanzon bo'lib qolib ketamiz shunda ham dunyoda. Shuning uchun agar biz kredit olmasak, agar biz buni vkladovat qilmasak, ya'ni biznes mexanizmida palibom kredit olish kerak. Kredit olmasdan ilojingiz yo'q. Lekin bu degani kredit olib uni zararga ishlatish emas. Bu kredit olgandan keyin albatta qatta hamda cross subsidirovaniye degan narsa bor. Cross subsidirovaniye qilishga majburmiz. Ya'ni yuk tashishlardan kelgan foydani biz pasajir tashish, ya'ni yo'lovchi tashish zararlarini qoplashga majburmiz. Demak, aytmoqchisiz, sohada prioritet hozir yuk tashish bo'lib turibdi, yo'lovchi tashishdan ko'ra. Yo'q, unaqa demoqchi emasman. Ya'ni shu sohada orqali biz zarardan chiqib ketamiz demoqchisiz. Yo'q, sohada prioritet ham yo'lovchi tashish, ham yuk tashish. Biz yuk tashishdan qilgan foydamizni yo'lovchi tashishdan qilgan minusimizdan yopishga harakat qilyapmiz. O'zi aslida bu noto'g'ri. Ammo lekin faqat xalq manfaati uchun bo'lyapti bu. Agar bu korxona misol uchun shaxsiy bo'lganda hech kim bu ishni qilmasdi. Oxirgi so'zni bilsam bo'ladimi? Quvvatimiz yetadimi? 70 ta vagon olishga. Quvvatimiz yetadi. Masalasi ko'tarildi, nima qilish aytildi? Bizning quvvatimiz yetadimi 70 ta vagon? Yetadi quvvatimiz. Xudo xohlasa yetadi. Buni qanday amalga oshirmoqchi O'zbekiston temir yo'li? Mana sizga misol. Oxirgi 3 oyda 35 ta vagonni qo'yishdi reisga. Zo'r qilib yangilab qo'yishdi. 3 oyda 35 ta vagon. Mana 1 yildan keyin xudo xohlasa rezultatlarini ko'rasizlar. Biz hozir 1 yilning ichida yana mana 70 ta dedingiz-a, 70 ta vagon, yana undan keyin to'xtamaymiz. Yana qo'yamiz. Ya'ni biz temir yo'llarining iqtisodiy menejmentini, iqtisodiy yo'nalishini o'zgartiryapmiz. Yana bir narsaga ruxsat berildi rahbariyat tarafidan. Bizda anaqa neprofilni anaqa nima deydi sohalar bor edi, neprofilni sohalar. Temir yo'liga umuman zarar olib keladigan ijtimoiy sohalar juda ham ko'p edi. Ularni GCP qilib, ularni bir xillarni GCP qilyapmiz, bir xillarni ularni tijoratga chiqarib yuboryapmiz. U degani u AUGA'ga chiqadi. Davlat o'zi uni xohlagan o'sha kompaniyalar bo'ladimi, shaxsiy anaqalar bo'ladimi, ular sotib oladi, ana keyin rivojlantiradi uni. Undan ham yaxshi rivojlanib ketadi ular. Biz faqat sohamizga hozir e'tibor berish boshlaymiz. Anjumanda qayd etilgan ma'lumotlarga ko'ra, 2019-yilda mahalliy yo'nalishlarda 3 million 800 ming nafar yo'lovchiga xizmat ko'rsatilgan. Bugungi kunga kelib talabning ortgani sabab yil so'ngigacha 5 million 400 ming nafar odamga xizmat ko'rsatilishi kutilmoqda. Ammo talabning yuqori bo'lishiga qaramay, aynan yo'lovchi poyezdini tashish faoliyati sohaning zarariga ishlayotgani aytilmoqda. 22 yil yakuni bilan yo'lovchi xo'jaligi 1 trillion 365 milliard so'm zarar bilan yakunlagan bo'lsa, 23 yilda hali narx oshishini biz amalga oshirmagan taqdirda bu zararni biz 129 milliard so'mga kamaytirishga erishdik. Ya'ni bu nima bilan? Ishlab chiqarish xarajatlarini maqbullashtirish, mavjud ish o'rinlaridan oqilona foydalangan holda ish samaradorligini oshirish yo'li bilan zararni kamaytirish. Bu narx oshish degani biz e'lon bergan narximizda ham biz foydaga chiqamiz degani emas. Biz ushbu narx oshishdan kutilayotgan natija yiliga agar 1 yilga hisoblasak 266 milliard so'm qo'shimcha daromad bo'ladi. Bizda oylik berishda muammo yo'q, lekin o'sha 266 milliard so'mni biz 100% harakat tarkibini hozir yuqorida rahbariyatimiz aytib o'tgandek, faqat harakat tarkibini yangilash, infratuzilmani quvvatini oshirishga yo'naltiriladi. Narx oshish agar amalga oshirilsa, bizani keyingi harakatimiz va bosqichimiz
şu narsaga yo'naltiriladi. Ushbu 329-sonli qarordan keyin. Yuqorida ta'kidladinglar, dollarda hisoblaganda biletlarga unaqa o'xshagan g'arb davlatlari yoki Xitoydan taqqoslaganda unaqa qimmat emas. Lekin servis masalasida siz ko'p ta'kidladingiz, vokzalga bordim juda vagonlarimiz yaxshi deb. Men yo'lovchi sifatida ko'rganda unaqa yaxshi emas vagonlarimiz. Masalan, Toshkent Andijon yo'nalishi, Toshkent Urganch, Toshkent Nukus, Toshkent Buxoro, Afrosiyob poyezdida qanaqadir tozalik, ya'ni men boshqa servis degani boshqa narsani aytmayapman. Tozalik borasida juda katta kamchiliklarimiz bor. Men shaxsan o'zim Toshkent Andijon poyezdida mana shunday o'tirib, stolga qo'lim qo'yib, oynaga qo'lim qo'yib, hamma kiyimim kirib qolgan. Ya'ni u yaqin bir haftada emas, yillab tozalanmagan vagonlar bor. To'g'ri, provodniklar hojatxonani, boshqa joylar tozalab qo'yishi mumkin, lekin to'liq vagon juda kamdan-kam tozalanadi. Menimcha yana Toshkent Urganch yo'nalishida juda ko'p vaqt cho'l hududidan o'tgandan keyin u bir marta borib kelganda emas, bu yoqqa borganda ham, bu yoqqa qaytganda ham tozalanishga menimcha ehtiyoj tug'iladi. Shu borada qanaqadir ishlar olib borilyaptimi? Ya'ni har safar gap ovqatida emas, boshqada emas. Masalan, kirgandan keyin odam mazza qilib o'tirish borasida. Afrosiyobga e'tirozimiz yo'q, to'g'risi. Oxirgi yillarda yo'lovchi poyezdlarimizda O'zbekiston bo'ylab shimoldan shimoldagi janub eng uzoq yo'limiz 1350 km tashkil qildi. Uzoq masofaga qatnaydigan poyezdlarimiz Andijondan Xivaga yetib, hozir to'g'ri biz shuning uchun Andijon shahrida poyezdlarni reysga tayyorlash bo'yicha filial ochdik. Shu poyezdning ustki qismi, ichki vagonlarning qismini yuvish boshlangan. Yo'l davomida ham vagon kuzatuvchilariga tozalikni saqlash hamda cho'l regionlarda hozir etdingiz. To'g'ri, eshiklarni, oynalarni ochib qo'ygan holda o'tganda chang kirish holatlari bo'lgan. Hozirgi kunda o'sha Andijon shahrida hamda Toshkentda VCD2 deydi, o'sha hududi tozalanmoqda. Bir ketganda 5000 km yuradi poyezd. Shuning uchun Andijondan punkt oborot degan joyda shu ishlarni tashkil qilishni boshladik. Yo'lovchi kirsangiz, hozir 35 ta odam yig'dik. Hamda vagonning ichki qismini yuvishi, ustki qismini yuvishi, mana shu hozir 1.5 oydan beri shu ishlar qilinmoqda. Yana bu e'tirozlaringizni amalga oshirishga, kamchiliklarni bartaraf etishga biza va'da beramiz. Hozir yo'l davomida ham tozalik ishlarini grafik bo'yicha amalga oshirishni berganmiz. Narxni oshirishni bosqichma-bosqich yo'lga qo'yishdan iloji bor edi-ku, ya'ni demak, ma'lum miqdorda 10% keyingi 6 oyga 15% yoki yana bir yildan o'tib bosqichma-bosqich aynan mana shu hozir ko'rsatilgan miqdorda oshirsak, bu xalq uchun qulay bo'lishi mumkin edi-ku, nega bunday qilinmadi? Keyin ikkinchi savol, har qanday qaror yoki farmon qabul qilishdan maqsad jamiyatni og'ir yengil qilish. Ba'zida shunday qarorlar, farmonlar bor. Uni ishlab chiqilgandan so'ng jamoatchilik fikri o'rganiladi. Ya'ni mening fikrim degan portalga qo'yiladi yoki Microsoft portaliga qo'yiladi. Mana shu narx borasida ishlab chiqilgan qaror yoki farmon uchun jamoatchilik fikri qanchalik o'rganildi? Nechi kishining fikri o'rganildi? Sizlar qabul qilgan bu qaror jamiyat bugun yaxshi qabul qila oladimi? Aynan mana shu ikkita savolga javob berishdan, chunki bu narx nafaqat poyezdga, ko'chadagi taksilar narxiga ham ta'sir qiladi-da. Hozir odamlarni tanlov imkoniyati poyezdlar taksini tanlaydi. Agar poyezd narxlari oshsa, o'z-o'zidan sun'iy ravishda taksilar ham narxini oshiradi. Shundan kelib chiqib, mana shu narx oshirishni ham o'sha yuqorida aytgandek bosqichma-bosqich kam foiz miqdorda amalga oshirish mumkin edi-ku. Hisob-kitoblarga asosan jamiyatimizda, ya'ni yo'lovchi tashish xo'jaligida amalga oshirilgan hisob-kitoblarga asosan e'lon berildi, buni tan olishimiz kerak. Lekin hozirgi kunda ushbu berilgan e'londa ko'rsatilgan stavkalar bilan ochiq aytganda ko'p narsaga erishilmaydi. Lekin hozir ko'p sonli o'sha murojaatlarni inobatga olib, bu stavkalar yana qayta ko'rib chiqilish jarayonida jamiyatimiz tomonidan bu stavkalar albatta qayta ko'rib chiqiriladi. Undan tashqari yuqoridaman zararlarni aytib o'tdim. Bizada
2018-19 yıldan 2023 yıl geçen bu açık malumat yıllık inflasyon derecelerini, inflasyon stavkelerini analiz görüşüyüz mümkün. Bize analizimizde şu görünedi ki 19 yılın özü de 14,5% inflasyon derecesi. Bunu aldı bir nesil etmek için ben bize de yolcu taşı tarifleri 2017 yıl geçen Şvitsarski frank'a bağlangan idi. Şvitsarski frank bütün dünyada stabilni rost beradigan pul birliklerden bittesi. Şu sebepten yaxshi bilamiz o'sha 2017 yılda UP 51-77 kararı bilan devalvatsiya kurs amalga oshirilganda biz barcha valyutada hisoblangan xizmat ko'rsatish bo'ladimi, savdo sotiq bo'ladimi shu narsalarni so'mga o'tkazdik. Bize somga o'tkazish jarayonida Shvitsarski frank 8300 som edi. O'sha payt. Bu 2017-18 yılda. Bugün kunda Shvitsarski frank 12500 somga chiqdi. Agar biz o'sha payti somga o'tkazib uni muzlatmaganimizda bugungi kungacha 8300 bilan 12500 som o'rtasida necha foiz farq bor? 60-70% farq har yilda 10% harakat tarkibi va infratuzilmani quvvatini oshirish uchun bizada yillik nima deydi? Yillik vigida bor edi. Frank evaziga shu narsa to'xtatildi. Bu narsa o'sha yo'lovchilarga, fuqarolarga nagruzkani, ya'ni og'irlikni yo'qotish maqsadida qilindi bu. Juda to'g'ri narsa bo'lgan, lekin shunga qaramasdan biza bugungi kungacha narxga tegilmadi. Agar frankni yo'qotgan 50% ni hisoblasangiz İnflasyon derecesi 19 yılda, şimdi ben hazır analiz kıldım. Bu açık malumat. Bunu yaşın 19 yıl 14,5%. 20 yıl 13%. 21 yıl 18%. 22 yıl 11%. 49,9% buldu bu korsatkiç. İnflasyon özü. Cemiyette bugün kunda yaxşı hizmet korsatış, yolcu vagonlarını toza saklaş, hareket terkibini yengilash bilan bog'liq xarajatlarni qoplash uchun ham biz juda katta mablag' talab qilinadi. Lekin shunga qaramasdan hozir aytildi, o'sha 50 million dollar kredit ajratilishi biz bu narxni oshirganimiz, biz aytgan stavkada oshsa hali oshgani yo'q. Oshgan taqdirda ham biz 70 ta vagon ola olmaymiz. Lekin davlatimiz tomonidan o'sha 50 million dollar berilishi, ya'ni past stavkalar kredit yillik stavkalarda berilishi bizani qisman narxni oshirib, o'sha kreditni to'lov qobiliyatini shakllantirishga yo'naltiriladi. 70 ta vagonni biz sotib olsak juda katta o'zgarish bo'ladi va biz narx oshishdan shu sababdan uni kreditlarga yopishga imkoniyatimiz bo'ladi.